Mo'min musulmonlar ichida sharmsiz, uyatsiz, fohisha gaplar, so'zlarning tarqalishi eng yomon narsa ekanligini shu oyatlar ta'kidlaydi. Ana qalbim pok bo'lsin, ruhim tetik bo'lsin, axloqim go'zal bo'lsin degan har bir mo'min musulmon jamoatchilik ichida, ko'cha-ko'yda, mahallada, oilalarda sharmsiz gaplarni, fohisha gaplarni, uyatsiz gaplarni tarqatmaydi va tarqalishiga yo'l ham qo'ymaydi. Kalbimiz pak olsun desek o her gün uyat gafler arada aralanıyorsa kanak kalp paklığı kaladı. Şunun için eğer bir fahişe işini körgen adam bosayam adamlarga aytışka ruhsatı yok. Barın hükümetke aytış gerek. Çağra köredan tarafke aytış gerek. Bekardan bekar ayta olsa falan içini misal için zina kılıyatkanını kurdum dese o şu zina kılıyatkan kelip kaçan kurduyum hani kani tortta güvahini tap dese tap almasa bu ayıtlar boladı. Agar shunaqa qilmasa, uni ko'rdim deydi, buni ko'rdim deydi, har kuni odamlarning to'plangan joydagi gap shu fohisha gapga aylanib qoladi. Shuning uchun bu narsani juda shariatda qattiq olmaydi. Ana mana shu, demak, narsani ham nihoyatda e'tibor bilan ushlash kerak bo'ladi, nihoyatda yaxshi tadorikini qilishimiz kerak bo'ladi. Ana shu qalb pokligi yo'nalishi bo'yicha qilinadigan ishlarni asosiy nimalari shu. Endi shulardan birinchisi qalbni pokligi uchun, axloqni sayqali uchun, ruhni demak sog'lom bo'lishi uchun kerak narsa, eng asosiy narsalardan biri qalbga shaytonni kirish yo'llarini to'sish. Hammamizga ma'lum, shaytonni insonga ta'siri bor. Shayton insonni yo'ldan uradi, uni adashtiradi, gunohga chorlaydi, yomonliklarga chorlaydi, vasvasa qiladi, gunohni orqasidan oxiri borib do'zaxga tushishiga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo odam zotini yaratganda va unga sajda qilishga buyurganda hasad qilib va kibr qilib shayton sajda qilmagan. O'shining uchun jannatdan quvilgan. O'shi jannatdan quvilishi sababli insonga dushman bo'lgan. Alloh quvayotgan paytida qasam ichib aytgan. Allohga aytganki, "Seni izzating bilan qasam ichamanki, men odam bolalarini albatta ig'voga uchrataman" degan. Hammasiga ig'vo qilaman degan. Shunda Alloh taolo aytganki, "Tush bu yerdan. Odam bolalaridan kim sanga ergashsa, men ularni jahannamga kiritaman" degan. Ana shu lahzadan boshlab shayton o'z askarlari bilan inson odam bolasini ig'vo qilishdan boshqa ishi yo'q. Mana shu shaytonning ig'vosiga uchgan gunohkor bo'ladi, gunohida bardavom bo'ladi, vasvasasida yubirga yuradi, oxiri borib Alloh saqlasin, do'zax bo'ladi. Ana shuni bo'lmasligi uchun mo'min musulmon banda ruhiy tarbiya ko'rgan, qalbini pokligini saqlash niyatida, axloqini go'zallashtirish niyatida shaytonni o'ziga yaqinlashishini, qalbiga kirib qolmasligini, ta'sir o'tkazmasligini chorasini ko'rish kerak bo'ladi. Demak, insonning jasadi qalbiga bir qo'rg'ondek gap. Inson shu qo'rg'onning atrofida qayerda eshik bor ekan, shundan kirsam, eshigini bekitib qo'ysa derazasidan kirsam, derazasini bekitib qo'ysa tuynugidan kirsam, u ham bo'lmasa birorta tirqish ham bo'laveradi degan ma'noda aylanib shu qalbga kirishni harakatida bo'ladi. Ana odam bolasi o'shi o'zini qalbiga shayton vasvasasi bilan kirib qolmasligi uchun haligi eshiklarni, tuynuklarni, tirqishlarni hammasini bekitib to'sib turish kerak. Bu o'ta muhim narsa. Shuning uchun ulamolar aytadiki, odam bolasi uchun, mo'min musulmon banda uchun shaytonning vasvasasidan qalbini saqlash farzu ayindir. Farz. Xo'p, qanaqa qilib saqlaydi? Saqlash uchun, demak, o'sha shayton qalbga kiradigan yo'lkalarni bilish kerak.
Bizde umumi kayda var ki مَا لَا يُؤَدَّ بِهِ وَاجِبٌ فَهُوَ وَاجِبٌ. Bir narsani ado qilish uchun kerak bo'lgan narsani ishlatish ham vojib. Vojib narsani ado etish uchun kerak bo'lgan vositani o'zi ham vojib. Shuning uchun qalbga shaytonni kiritmaslik vojib ekan. Ana shu qalbga shaytonni kiritmaslik uchun kiradigan yo'llarni bilish vojib ekan. Buni ham demak mu'min musulmon odam o'rganish kerak. Qo'shilarni hammasini yaxshi bilib olsa, shu yo'llarni, eshiklarni, derazalarni, tirqishlarni, tuyninglarni bekitib tursa, shaytonning vasvasasidan xalos bo'ladi, saqlanadi. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz aytadilarki, ana shundak shayton yo'l topadigan insonning qalbiga narsalardan bittasi dardlardan, bular hammasi sifat. Insonda bo'ladigan sifat. Dard, kasallik, ruhiy kasallik. Bittasi deydi g'azab bilan shahvat. G'azab orqali insonning qalbiga shayton juda ham oson kiradi. Ulamolar aytadiki, g'azab aqlning kishanidir. Bizda buni boshqacharoq qilib jahl kelganda aql ketadi deydi. G'azabi chiqqanda aql ketadi-da harom, xarish, har xil narsalarni aytib yoradi, qilib yoradi. Kufur ham ketib qoladi ba'zi vaqtida. O'zi bunda oddiy holda turganda aytmaydigan gaplarni aytadi, yomon gaplarni, gunoh gaplarni va qilmaydigan ishlarni qilib yoradi. Shuning uchun shayton g'azabni o'zini askarlaridan bir askarga aylantirib olgan. Ana shaytonning askari qancha kuchli bo'lsa, bu yoqda qalbning askari shuncha kuchsiz bo'lib yengilib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun g'azabni noo'rin g'azabidan ehtiyot bo'lish har bir mu'min musulmon uchun lozim labud narsa. Bu narsalar inshaalloh keyin o'rganiladi, lekin hozir shu eshiklarni sanab o'tish bilan biz demak kifoyalanamiz. Shahvat ham shu. Havoyi nafsni insonni yo'ldan uradigan narsani eng katta narsalardan biri shahvat. Ya'ni o'zini havoyi nafsi xohlagan narsani orqasidan ketaverish. Harommi, harishmi, gunohmi farqi yo'q. Ha, shahvatni xohlayapti, shunga ketyapti. Bu ham shaytonni qalbga yo'l topadigan eng oson katta eshiklardan bittasi. Shayton o'sha insonni shahvatidan foydalanib, uni vasvasa qilib, ana ko'ngling istab tursa ham nimaga qarab turibsan, yur yur maza qilasan, juda ham bunaqa maza dunyoda yo'q degan vasvasasi bilan, ha, insonni gunohga chorlaydi va oqibati albatta yomon bo'ladi. Ulamolarimiz yana ana shunaqa yo'l, eshik, derazalardan bittasini aytishadiki, hasad va hirs. Hasad go'yligi ham nihoyatda yomon narsa. Shayton o'zi hasadchi. Shuning uchun o'zini sifatini o'ziga ergashgan o'zini malaylariga yuqtirishni juda yaxshi ko'radi. Dunyodagi ko'pgina gunohlar, yomonliklar aynan hasadni yuzasidan chiqadi. Ya'ni birovga yetgan ne'matni ko'ra olmaslik, o'sha ne'matni sohibidan zoyil bo'lib ketib o'ziga kelishi uchun harakat qilishni hasad deyiladi. Hozirgi kunimizda ham eng ko'p gunohlar mana shu hasadning orqasidan chiqyapti. Biz shu shaytonni hasad degan yo'lini to'solmaymiz, kirib oladi qalbimiz to'la hasad. Kattaga ham hasad qilamiz, kichikka ham, yaxshiga ham, yomonga ham. Oqibatda ko'nglimiz hiqtga, hasadga to'ladi, ishimiz chatoq bo'ladi. Hirs qo'yish ham bir narsaga o'ta qattiq yopishib olish ham mana shu narsa.